Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Mana navbatdagi бюджетный arzon лист li darvozamiz tayyor bo'ldi. Сразу narxini aytaman. Kvadrati 1 million so'mdan. Vodiy bo'ylab доставка, установка si tekin. Boshqa viloyatlarga yo'l kirasi qo'shiladi. Materiali 1.5 lik лист da, profillari ham 1.5 bo'ladi. Oldidagi mana bu tosh deydi laqabi, 1.3 bo'ladi. Ikkinchi qavat qilib oldidan bosilgan. Karnizlari bor. Uzoqroqdan ko'rsataman mana. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, pastda nomer yozib qo'yaman. Bemalol telefon qilsalaring, ishlaringni tez va sifatli qilib bitirib beramiz. Tahya qismini ham ko'rsatib o'tib ketamiz, mana lazerda bor. Orqasini ham ko'rsatib beraman. Mana orqa tomoni akalar. Mencha o'tirib bo'ladi shunaqa.